Mana, aziz do'stlar, yana shu aka uka go'sht do'konida hamma assortilarimiz bor. Bu yerda ukam bor, ko'tan g'amida. Hozir ko'rsataman sizlarga nimalar qilmoqchi bu. Kechagi navos go'shti bu. Kecha qo'ygan bo'yinda so'ygan navos biz. Mana bu yerda ukam kim nima ko'tan g'amida ijod qilyapti. Do'lmacha. Qandaysiz? Yeyolmaysan degan. Bu nima bu? Bu nima? Do'lmacha bu. Ha, bugun bayrammi? Bugun bayram. Tug'ilgan kuningmi? Ye, молодец. Ha, jiyan tug'ilgan kunim bu. Shu bachanimi? Ha. Bitta kulib qo'ygani. Haqiqat tug'ilgan kun ekan, kulyapti. San biror marta qani? Buni fikri faqat shu tez bo'lsa yeysan. Ha, hozir. Chiqar shu gaplar, azizlar. Kelasizlar mana bu do'kona. Kimga qanaqa joy kerak bo'lsa, bemalol. Ko'p odam aytadi, "Axasdan ko'rsating go'shingizni" mana. Mana bu ham ko'tan g'amida yuribdi mana. Kim nima oqtab yuribdi bu ham.